Anhorbo'yi ko'chasi, mana probka bo'lyapti. Bir yo'li bundan battar probka. Сразу o'ngga chiqsak, o'ngdan ham yoqqa chiqib ketamiz. Ha. Eson tomonga qarab burilamiz. Hayda, o'ngdan ketyapti mashinalar. Ha, o'ngdan ketyapti. Probka, ana ko'chadan haydaylik biz. Mahallani ichida. Bu yoq ham probka bo'layotgan bo'lsa, qo'shila olmasak. Yo'q. Qancha? Qayerdan chiqdik? Ziyoratdan chiqdik biz hozir. Ziyoratdan chiqdik biz. Xo'jai Jarroh ziyoratidan chiqdik. Qatnov bor. Yomon yo'q. Probka bo'lsa ham kelsa bo'lar ekan. Kelsa bo'ladi, ha, sustroq, sekinroq kelaylik-da. Qarshi choyxona Eshon shaytga yaqinlashyapmiz, mana bu yerdan probka boshlandi yana. Borish probka, kelish свободно, mana avtobuslar qatnayotibdi-da. Mana avtobus o'tib ketdi, bu G'ijduvon shashlik. 10 minut bo'ldi, hali mana Eshon shayt chorrahasidan o'tib ketganimiz yo'q. Probka, probka, probka. Yildan yil mashina ko'payapti do'stlar. Mana ko'ryapsizlar, hozir qarsillatib uryapti mana yangi qo'ygan kameralarni ko'ringlar, ko'rsataman sizlarga. Qaranglar. Markat qilishini qaranglar. Qarsillatib yonib o'chyapti, uryapti. Hozir kamerani o'chirib mana yaqinroq bo'lganiga yana qo'shaman, ko'rasizlar. Qarsillatib uryapti. Hamma jarimalar uryapti. Bu G'ijduvon shashlik. Bu eski Qarshi choyxonasi bor edi, buzildi. Mana yaqinroq qilib ko'rsataman sizlarga. Endi ustalar ishlayapti mana. Qarshi choyxonadan shu buzildi mana. Mana shu yerga Qarshi choyxona bor edi. Probka ozgina yurdi. Qaranglar, qanday qarsillatib uryapti mana kamerada. Yonida qarsillatib uryapti. Ko'rasizlarmi? Ehtiyot bo'lasizlar. Shofirlar, ehtiyot bo'lamiz. Qarsillatib uryapti. Mana. Qaranglar. Ko'rasizlarmi? Qarsillatib uryapti. Mana bu kameradan 4 tomonga qo'yilgan. 4 tomonga qo'yilgan. Kelishga ham, Arqadan portlab ketdi, arqa tomon. Ha, Arqa tomon ham portlab ketdi. Arqa tomoni ham portlab ketdi. Probka. Hozir ko'rsataman. Mana yo'limiz ochildi. Xudo xolasa Qarshi choyxona chorrahasi. Nasib bo'lsa. 15 minut deganda mana probkadan o'tib ketdik. 15 minut deganda probkadan o'tib ketdik. Bugun sana necha? 18mi? 18 iyun 25-yil. Kechki soat 6 bo'lyapti. Sog' bo'lasizlar.